Omega, selamun aleyküm. Hozir shuncha narsa tushuntirishdi, muvaffaqiyatga erishish uchun nimalar qilish kerak, nima qilsa odam o'zini sota oladi yaxshi ma'noda, chunki har bir kadr bu tovar. Lekin hammasidan ham ko'ra bitta tomoni bor. Mana misol uchun til o'rganinglar deyshti. Qancha til o'rganganmiz? Hozir ingliz tilini hamma so'zlarini bilsa ham hech kim gapira olmasligi mumkin. Ko'pchiligi nimaga? Hozir ustimdan kuladi gapirsam. To'g'risi, hozir gapirsam kimdir ustimdan kuladi. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Chunki biz uchun jamiyatning fikri juda ham muhim. Tug'ilganimizdan roddomdan limuzinda olib chiqishgan odamlar nima deydi deb? To'g'risi, keyin sunnat to'y qiladi, odamlar nima deydi deb, keyin boshqa to'y qiladi, odamlar nima deydi deb, keyin ertaga o'lgandan keyin ham osh beradi hammaga katta qilib, odamlar nima deydi deb. Keyin 40 kunda, 20 kunda, hayitda, yilda o'lgan o'lib ketdi, osh berib yuraveramiz bu yerda. Odamlar nima deydi deb. Va men aytmoqchi bo'lganim, aynan mana shu narsa, odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Bu biz uchun juda ham muhim mavzu. Hech kim hozir o'rindan turib ayta olmaydi, menga farqi yo'q mana qanday odamlar nima deyishini deb. Chunki hozir turib bunaqa desa odamlar nima deydi, to'g'rimi? Bu har tomonlama bog'liq narsa. Odamlar nima deydi? Bu muammoning tagiga qaraydigan bo'lsak, hammasi bolaligimizga borib taqaladi. Chunki har doim bizni solishtirishgan kim bilandir. Har doim mana sinfdoshing sendan yaxshiroq o'qiydi. Mana sinfdoshing sendan yaxshi ko'proq kiyadi oyoq kiyimini, sen futbol o'ynab yirtib kelding. Har doim solishtirishgan va bir kun kelib biz o'zimizni jamiyat bilan solishtirishni boshlaymiz. Agar kimdir bizga tengi o'sgan, kimdir bizdan ko'ra omadliroq bo'lib ketadigan bo'lsa, biz o'zimiz ichimizdan yeyishni boshlaymiz. Nima uchun? Men undan balandroq uy qurishim kerak. O'zimdan yaxshiroq emas, undan yaxshiroq bo'lishim kerak va menga aytishdi, slide show bo'lishi kerak deyshdi. To'g'risincha menga slide show shart emas edi, men aytdim, hammada bo'lsa, demak menda ham bo'lishi kerak. Mana marhamat, slide show. Ikkinchi slide. Ha, birinchi slide. Birinchi slayd, hamma spikerlarda slayd show bor, menda ham bo'lish kerak. Agar jiddiroq anglashadigan bo'lsak, bu haqiqatdan juda ham keng tarqalgan tushuncha, hammada bor, menda ham bo'lish kerak. Hammada mashina bor, menda ham bo'lish kerak, hammada uy bor, menda ham bo'lish kerak. Yoki tor doirada oladigan bo'lsak, har kim o'zini sohasida aytaylik, siz vrach bo'lsangiz, siz bilan birga o'qigan vrach Captiva'da yurishi mumkin, siz hali ham taksida yuribsiz va odam o'zini ichidan yeyishni boshlaydi. Odamlar nima deydi? Anu bilan birga o'qiganmiz, uni Captiva'si bor. Men hali ham taksida yuraman. Lekin agar masalan ichiga yaxshiroq qaraydigan bo'lsak, masalan ichiga yaxshiroq qaraydigan bo'lsak, siz bir kunda vrach bo'lib turib, o'nlab hayotlarni qutqarishingiz mumkin. Anu odam prosta shunchaki qaysidir qizning labini to'g'rilab ishlagan bo'lishi mumkin. Ya'ni asl maqsadingiz sizni hayotlarni asrab qolish edi. Siz asl maqsadingizga erishyapsiz, lekin unda Captiva'si bor. Shunchaki odamlar nima deydi degan tushuncha bilan siz o'zingizni imkoniyatlaringizga, o'zingizni yutuqlaringizga o'zingiz shubhalanishni boshlaysiz. Nafaqat siz, ota-onangiz ham. Mana sen bilan o'qigan Captiva'si bor, sen hali ham taksida yuribsan, qanaqa do'xtirsan. Va siz o'zingizni asosiy maqsadingizga qarshi borib, siz ham ko'proq pul topadigan yo'lga o'tib ketib qolishingiz mumkin. Odamlar nima deydi degan narsadan qutulish uchun. Va bu juda ham katta tuzoqqa aylanib qolishi mumkin. Keyingi slayd, bu ikkinchi slayd. Slayd shovlida grafik bo'lishi kerak ekan. Men qanaqa grafik qilishni bilmadim. Lekin agar grafik bo'lmasa odamlar nima deydi, to'g'rimi? Ishlamayapti deydi. Shuning uchun bu grafikda ko'rishingiz mumkin. Bu grafikda ko'rishingiz mumkin 90-yilda tug'ilgan insonlar yil o'tishi bilan necha yoshga kirgani ko'rsatilgan. 95-yilda 5 yoshga kirgan. 2010-yilga borib mana 20 yoshga kirgan, 2020-yilda hozir 30 yoshga kirgan. Va olimlarimiz tadqiqotlari o'tkazish natijasida bir narsani ishonch bilan aytishimiz mumkin, 2025-yilga kirib 35 yoshga kiradi. Hayot shuni ko'rsatyapti. Bu deganiki, siz odamlarning gapiga e'tibor berasizmi? E'tibor bermaysizmi? Vaqtingiz o'tyapti. Siz balki bugun odamlar nima deydi deb inglizchani yodlab turib ham gaplashmasligingiz mumkin. Yoki qo'shiq aytishni bilib turib faqat dushda qo'shiq aytayotgan bo'lishingiz mumkin. Chunki dushda hamma talantli. Odamlar nima deydi? Ustimdan kuladi deb. Lekin vaqt o'tyapti. Siz bir kun kelib, bo'ldi, endi shuni aytaman deganingizda boshqalar shuni aytayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu juda ham muhim joyi, vaqt o'tyapti. Eng qadrli narsa sizga vaqt. Xohlagan narsaga erishishingiz mumkin, faqat vaqtingizni qaytarib ola olmaysiz. Shu tomoni bor. Keyingi slayd. 3-chi slayd. Keling, odamlar nima deydini pulga chaqamiz. Men treninglarni ko'rdim, eng yaxshi joyi hamma pul haqida gapirgan joyi ekan. Menda ham shunaqa joy bo'lishi kerak. Odamlar nima deydi? Bizga necha pulga tushyapti? Odamlar nima deydi deb to'y qilamiz.
Takriben 20 bin dolar. O'rtacha hisobda. Beshik to'yi qilamiz bir yildan keyin 10 ming dollar chunki to'yda niyat qilingan bir yildan keyin beshik to'y qilaylik deb. Keyin sunnat to'y qilamiz 15 ming dollar, tug'ruqxona, aqiqa, muchal yana 10 ming dollar. O'rtacha hisobda. Aslida bundan ham ko'p. To'yma-to'y yuradigan odam sifatida aytaman, ishonaveringlar. 55 ming dollarga tushyapti. Va bundan keyin sizda bo'ldi emas. Endi siz boshlaysiz. Odamlar nima deydi deb? Farzandingizga to'y qilishni, farzandingiz farzandiga beshik to'y qilishni va bu bir-biriga ulanib ketaveradi. Odamlar gapirishdan to'xtamaydi. Lekin mana shu to'yingizga kelgan odamlarni ham 80% yur ana uning to'yiga boraylik, bormasak odamlar nima deydi deb kelgan. Va bu haqiqatan pulga chaqqanda juda ham katta summaga aylanadi. Bu pulni agar vaqtga chaqadigan bo'lsangiz, bu pul o'zidan o'zi kelib qolmagan. Bo'lchaitsa har bir inson bir umr to'y uchun ishlayapti. Shunchaki odamlar u haqida yomon o'ylamasin deb. U yomon yashasa yashasin, odamlar u haqida yomon o'ylamasin. Keyingi slayd. 4-chi slayd. Yana bitta grafik, bayram bugun. Bu grafikda to'yni dabdabalilik darajasi ikkala yoshni baxtiga munosabati ko'rsatilgan. Mana to'y qanchalik dabdabali o'tgan bo'lsa, baxtlilik darajasi. Men 5 marta chizdim, hech qanaqa mantiq yo'q grafikka o'xshashi uchun. Lekin baribir oxirida mantiq borga o'xshab qoldi. Yo'q, u mening xatoim. Aslida hech qanaqa mantiq yo'q. Hali men eshitmaganman 100 ming dollar sarflab uylandi, baxtli shuning uchun degan joyini. Maksimum 2 yil ajrashmasdan yurishi mumkin. Shuncha pul sarflab qo'ydik, hech bo'lmasa ozgina yashaylik uyalganida. Keyingi slayd. Keyingi slayd, 10-chi slayd. Chunki bu mening slayd shovim. Xohlagan nomerimni qo'yaman. Aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, hamma hozir 5-chi slaydni kutgan bo'lishi mumkin, lekin sizni mendan kutayotgan narsalaringiz bu sizning muammoingiz. To'g'risi, qanchalik achinarli eshitilmasin, qanchalik qo'pol eshitilmasin, mendan kutgan narsangiz bu sizning muammoingiz. Mani slaydchi, uni men hal qilaman keyingisi nechinchi bo'lishini. Va bu narsa sizni qanaqadir predsказуемый bo'lishingizga yo'l qo'ymaydi. Siz har doim kimdir hayratda qoldirishingiz kerak. Keyingisi 5-chi bo'lishini hamma biladi. Siz keyingisi 5-chisini bersangiz, buni xohlagan boshqa odam ham berishi mumkin. Siz aynan sizligingizni nima isbotlaydi? Siz boshqacharoq bo'la olishingiz kerak. Odamlar nima deb o'ylashidan qat'i nazar, odamlar haqida haqingizda nima deb o'ylashi, odamlar haqingizda nima deb o'ylashi bu ularning muammosi. Keyingisi. Eng qayg'uli slayd. Ozgina qayg'uraylik. Demak, har yili 2016 yil ma'lumotlari, undan keyingi ma'lumotni hali topolganim yo'q. 1000 tadan 10 ta, ya'ni ro'y bergan 1000 ta o'limdan 10 tasi suitsidga to'g'ri kelyapti. Suitsid o'z joniga qasd qilish. O'z joniga qasd qilish keling 5% da bankrotstvo bilan bog'lash mumkindir. Qanaqadir moddiy yetishmovchiliklar va haqiqatdan nimadir bo'lgan. Lekin qolgan 95% da odamlar nima deydiga kelib taqaladi. Nimadir bo'lib qolgan, odamlar endi men haqimda nima deb o'ylaydi? Va bu narsa bolaligidan inson jamiyat fikriga yuqori baho bergani uchun. Ya'ni shunchaki sevishib yurishdi, sevgan qizni tashlab ketdi, endi men sinfdoshlarim ko'ziga qanaqa qarayman? Qanchalik achinarli eshitilmasin, bu haqiqatdan shunaqa. Yoki biznes boshlab qo'ygan, ancha pulini tiqib qo'ygan, men biznes boshladim, biznes bankrot, endi men partnyorlarim ko'ziga qanaqa qarayman? Aslini olib qaraganda bir soatlik muammo, bir soat. Agar shu inson shu qarorga kelishidan bir soat oldin yonida kimdir bo'lganda, balki bu natija bo'lmasdi, lekin bor. Va eng achinarlisi yoshlar orasida 15 yoshdan 29 yoshgacha. Men 30 yoshdaman. Yoshlar ittifoqi qoidasi bo'yicha ofitsialdan men bugundan yosh emasman. Menga yosh oila kredit bermaydi. Demak, 15 yoshdan 29 yoshgacha inson uchun juda ham muhim bo'ladi tashqi muhitni fikri u haqidagi. Chunki 15-20 yoshgacha unga ota-onasi doim aytib kelgan, solishtirib kelgan. Kim bilandir, kim bilandir. Ana mana bunaqa bo'lyapti, bu bunaqa, sen qachon bo'lasan? Va mana shu narsa aynan u jamiyatdan boshqacharoq bo'lib qolgani uni o'zini hazm qilishiga, o'zini xarakterini qabul qilishiga yo'l qo'ymaydi. Va eng asosiy narsasi bu narsa ko'proq yoshlar bilan bog'liq. Erkak bo'l. Erkak bo'l. Nima? Erkak bo'l degan narsani o'zi ham bekorga erkak kattaroq tuzilmagan, hech qanaqa bu yoqda jinsiy kamsitish yo'q. Shunchaki erkak bo'lganim uchun erkakdan kattaroq tuzildim. Yo'q, aslini aytsam bu ham juda ham g'amgin fakt. Suitsidlarning ko'p qismi erkak kishiga to'g'ri keladi. Katta protsenti erkaklar boshiga to'g'ri keladi. Suitsidlar sababi nima? Sababi erkak bo'l. Bolaligidan sen yig'lama o'g'il bo'lasan, bu ishni erkak kishi qilish kerak emas, og'rimayapti erkak kishi og'riq sezish kerak emas. Biz odam emas, robot tarbiyalaymiz.
Doğrusu, erkek kişi his kılışı mümkün emez. Lekin hissiyat, emotsiya yo'qolib ketmaydi hech qachon. U yig'iladi. Yig'iladi. Qiz bola xo'p bir yig'iladi, o'tib ketdi, lekin erkak kishi yig'lamaydi. Erkak kishi erkak, u stergen va bir kun kelib, afsuski o'sha stergen erkakni yo'q qilishi ham mumkin. Shuning uchun erkak bo'l, umuman erkak yoki ayol emas, menimcha odam tarbiyalashga harakat qilish kerak. Xususan emotsiya bo'lishi bu normal holat. Agar emotsiya oshib ketadigan bo'lsa, erkak kishi yig'lashi ham bu normal holat. Emotsiyani chiqarish kerak. Va yana bitta aytmoqchi bo'lganim, jamiyat fikri qanchalik muhim bo'lmasin, qanchalik to'g'ri bo'lmasin, birorta odamni hayotidan ustun bo'lish kerak emas. Keyingisi. Tamom. Rahmat.